mümkün. Demek ki Qo'qon 1912 4 o'yindan so'ng 6 ochko jamg'argan, 2 g'alaba, 2 mag'lubiyat qayd etgan Qo'qonliklar. Aynan ularning tarkibi ham hozir ekraningizda namoyish etilmoqda. GMK esa 3 o'yin, mana shu o'yinlarning birida g'alaba qozongan, ikkitasida mag'lubiyatga uchragan, hozircha 3 ochko bor olmaliqliklar hisobida. Baxtiyor Ashurmatov hamda Mirjalol Qosimovlar o'zaro bir-birlariga omad tilashmoqda. Ajoyib samimiy kadrlar. Mirjalol Qosimov hamda Baxtiyor Ashurmatov, bilasiz, ustoz shogird bo'lib ham ish olib borishgan. O'zaro hurmat a'lo darajada. Va jamoalar bosh murabbiylari bir-birlarini mana shunday samimiy san'at chixov jarima maydonchasi ichiga uzatma, ammo bu yerda hech kim kurash taklif eta olmadi. Mana endi Bilolxon Toshmirzayev top uchun kurashdi, ammo GMK futbolchisi topni maydon tashqarisiga chiqarib yubormoqda. Yon chiziqdan Bilolxon Toshmirzayev topni o'yinga kiritib beradi. Birozgina sokinlik cho'kdi o'yinga, ammo o'ylaymizki, bu bo'rondan oldingi sukunat bo'lib xizmat qiladi. Aleksandr Kasyan ge topni oshirish varianti yaxshiroq masmidi. Xurshid Tursunov bu safar qanday qarorga keladi? To'g'ridan to'g'ri zarba yo'llaydimi bu safar ham? Xuddi mana shunday ham bo'lmoqda. Ajoyib gol! Dahshatli zarbani yo'lladi Sanjar Tursunov. Ochig'i bir qarashda top maydon tashqarisiga chiqib ketayotgandek ko'rindi o'yingoh hududidan, ammo Sanjar Tursunov o'ziga berilgan imkoniyatdan a'lo darajada foydalanyapti. Birinchisida ham aynan darvozaga zarba yo'llagan edi Tursunov, ammo unda Muzaffar Abdullayev to'pni egallab olib, jamoasini tezkor qarshi hujumga boshlagan. Bu safar esa Sanjar Tursunov o'tkir burchakdan aniq zarba yo'llamoqda. E'tibor bering. Bu yerda albatta Muzaffar Abdullayevning ham xatosi bor. Oddiy vaziyatda gol o'tkazib yubormoqda Abdullayev. Dilshodbek Rahmatullayev ogohlantirilmoqda. VAR bor ushbu uchrashuvda. Rustam Lutfullin boshchiligidagi brigada ish olib boryapti. Takroran kuzatamiz. Oyoqqa zarba berdi Dilshodbek Rahmatullayev. Ketgan edi. Oyoqning himoyalanmagan zonasiga zarba berdi. Butsalarning tag qismi bilan Dilshodbek Rahmatullayev. Najaf Aliyev qanday qarorga keladi? Qizilmi? Sariq kartochka yo'q, qizil kartochka. Ha, Dilshodbek Rahmatullayev jamoasini qiyin vaziyatda qoldirib maydonni tark etmoqda. Eslatib o'tdim, Xurshid G'iyosov zarba pozitsiyasiga chiqib bormoqda, to'pni sherigiga qoldirdi, o'ng qanotga hujum ko'chadi, jarima maydonchasi ichiga uzatma, xavfli vaziyat, gol! AGMK uchrashuvining 49-chi daqiqasida 2-0 ko'rinishiga keltirmoqda hisobni. Hali men tarkiblarni yakuniga yetkazmasimdan avvalroq AGMK gol kiritib ketmoqda. Kichik taymni ham kuzatamiz.
Riyosov yaxshi pozitsiyaga chiqib borganida to'pni qizg'onmadi, o'yin qanotga yetkazib berdi. Rikoshet bo'lgan ekan. Rikoshet. Sanat Shixov avtogol. Sanat Shixov to'pni darvozaga to'g'rilab qo'yganligi aniq bo'lmoqda. Shohrux Gadoyev ham to'pni o'z vaqtida Tursunovga yetkazib bergan edi. Nihoyat Sanjar Tursunov zaxiraga olinmoqda. Uning o'rniga Mirjamol Qosimov o'yinni davom ettiradi. Muxlislarning olqishlarini eshitdingiz. Sanjar Tursunov Man of the Match sovriniga asosiy da'vogarlardan. Bu esa Tursunov tomonidan kiritilgan gol. Muzaffar Abdullayev shunchaki kuzatgan holat. Standart vaziyat Qo'qon 1912 xavfli vaziyat tashkil etishi mumkin, biroq hujumda Sardor Rahmonovga nisbatan qo'pol harakat qildi Mo'minjon Meliyev. Qo'qon 1912 Martin Boakye tezligi olmoqda, e'tibor bering tezligiga. Boakye jarima maydonchasiga yorib kirdi. Boakye to'g'ridan to'g'ri zarbaga aylanib ketdi. Ammo Muzaffar Abdullayev bu safar to'pni egallab oldi. Mo'minjon Meliyev shoshmoqda, ammo qolganlar emas. Charchadi endi Avazxon Mamatxo'jayev qanotidan juda ko'p yemka. Himoyachilar bir-birlariga to'pni oshirib bemalol harakat qilishmoqda. Qo'qon 1912 jamoasi esa oldinga tashlanmayapti. Haqnazariy yana bir a'lo darajadagi uzatma Haqnazariydan zarba yo'llanmoqda. Uchuno! Haqnazariy mantiqiy yakun yasab bermoqda mana bu uchrashuvga. A'lo darajadagi uzatmani ijro etgan edi dastlab o'zi va unga qaytardi sherigi va keyin ko'rdingiz yo'q. Kuzatamiz. Hop. O'yindan tashqari holat yo'q edi. Nazariy esa vaziyatdan unumli foydalanib ketdi. Muzaffar Abdullayev, siz bilan xayrlashaman. Ushbu uchrashuvni siz bilan birgalikda Abdurashid Odilov kuzatib bordi. Keyingi reportajlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.